Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, best trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kilogrammgacha yoki 7-10 kilogrammgacha semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Bugün inşallah Sile-i Rahim hakkında suhbat kuramız. Sile-i Rahim, karındaş uruşçilik alakalarını tikkeleştik. Bu mavzuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cüde köp hadisleri var. Şu hadislerin köp buluşluğunu özü bu mavzu kançalar muhum ciddi ekenliğine siz bilmemizde delil buladı. Müslümanlar Habeşistan'a hicret kılı barıştı. Naccaşi ularını özünü huzuruna çakırıp İslam hakkında bu kişilerinin dini hakkında soradı. Şunda Müslümanların namıdan Cafer ibn Abi Talib raziyallahu anh'u cevap verir, şunda dedi. Eyyuhal melik künne kavman ahlel cahiliye na'budul asnam ve na'kulul meyte ve na'til fevahiş ve naqtal arham ve nusiyul civar ve ya'kulul kaviyyu minnet da'if. Ey padişah, biz bu sanamlarga ibadet kıladigan bir kavm edik. Ölekselerini yer edik. Fahş, masiyet ve günahlarını kılar edik. Karındaşçılıkını ve koşunçilik alakalarını üzer edik. Adamlarga aziyet yetkizer edik. Aramızda küçülüler zayıflarını yer edi. Şu vakitte bizlerge kavmimizin en nesabli, şeraflilerden bulgen bir kişi Rabbimiz tamamen risalatını alıp geldi. Biz o kişinin rozgo'yligi, omonatdorligi ve iffatli ekanini bilar edik. U bizlarni yagona Allohga ibodat qilishimizga, but ve sanamlarni tark qilishga, rost so'zlashga, omonatdor bo'lishga, qarindoshchilikni qoyim qilishga, qo'shnichilikni chiroyli ado qilishga, go'zal axloqli bo'lishga, ma'siyat ve fahshni tark qilishga buyurdi. İslomni nima ekanligi haqida savol so'ralgan paytda Ja'far ibn Abi Talibni bergan javobi. Mana shu narsa johiliyat, mana bunisi esa islom. Islom haqida qisqa, lo'nda, umumiy va aniq tushuncha. Bu ulug' sahobaning nazarida islom faqatgina namoz, roza emas edi. Balki qo'ni-qo'shnichilik va qarindosh urug'chilikni tikkalashlik. Muomala. Birodarlar, ibodatlar ikki xil bo'ladi. Şairi, şairi ibadetler, bu siz bilen bizi şeriatımız kılıçge büyürgen ibadetler, namaz, roza, zakat, haç, başkalar, hem de taamuli muamalalar, taamuli ibadetler, muamala ibadetler. Eğer bir kişinin şairi ibadetleri zor bulsa yok, taamuli ibadetleri cayda bulmasa, bu insanını kamul Müslüman diyemeyiz. Özümüzü tılda etsek, beş vakit meşke yürürse yok, sünnetlerine, nafırlarına çırali ada kısa yok. Ama adamlar bile muamelesi yakışık bir midyan olsa, bu kişi kamil Müslüman değil miydi? Din ne madir sorugenlere de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem husnul huluk, güzel huluktur cevap veriyen dediler. Çünkü için ayrı namaz okuyken ülkelerimizi, köşede yürüyüş duruşu, gapirirken gapı, kılırken kılırlarını karasız, umuma Müslümanın yarışık bir midyan kılırlarını kılırken görürüz. Çünkü namaz okuyuşluk elbette uluğ ibadet, roza, zakat, haclarım. Ama ahlakımız, hulkumuz yakışık bu midyan olsa, biz kamil Müslüman bulamayız. Delil, estaizu billah, utlu ma ruhiye ileyke minel kitab, ve akimis salah, innes salata tenhanil fahşai vel munkar, ve le zikrullahi akbar, ve allahu ya'lamu ma tasna'un. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Siz özingizge vahiy kılıngan kitap, Kur'an'dan bulgen ayetlerini tılavat kılın ve namazını tokis ada kılın. Elbette namaz buzuklik ve yamanlikten tosur. Anık ki Allah'ını zikir kılmak berçe nesleden uluğraqdır. Allah kılıyatken işlerinizini bilip durur. Namaz okudu yaptı. Namaz fahş ve münkerden tosadı yaptı. Fahş sözden günah işten tosadı. Adamlar da arasında fahş yapırışlıydan, adamlar da arasında günah kılışlıydan
to'sadi. Muomalani tuzatadi namoz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, kimni namozi uni fahsh va munkardan qaytarmasa, uning Allohdan uzoqlashishligi ziyoda bo'ladi. Namoz o'qiydi, ammo Allohdan uzoq bo'lib boraveradi. Nima uchun? Odamlar bilan bo'layotgan muomalasini namozi tuzatmadi. Namoz o'qiydi, sokinaveradi. Namoz o'qiydi, gunoh ma'siyatlarni qilaveradi. Namoz o'qiydi, xulqi bo'lmaydi. Bu odamni namozini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Allohdan uzoqlashib ketishiga sabab bo'ladi deb aytayapti. Demak, din nima ekan? Güzel hulq ekan. Estaizu billah. Kutiba aleykum assiyamu kema kutiba alellezine min qoblikum leallekum tattaqun. Ey mu'minlar, takvali kişiler buluşunuz için sizlerden ilgari ötkenlerge farz kılıngeni kabi sizlerge hem roza farz kılındı. Şairi ibadetten bugün rozadan maksat takva, hulq. Odamlarla bo'lgan muomalani chiroyli bo'lishligi. Payg'ambarimiz aytadilar, bu hadis İmam Ahmad'da ve Buhari Abu Davud'dan, Termiziy'den yana. Man lam yada qawla zur vel amala bihi. Kim? Roza tutup durup degani bu yerda. Roza tutup durup yolg'on gapni ve mana shu yolg'on gapiga bo'lgan amalni to'xtatmasa, uning taomi va sharobini tark qilishiga Allohning hojati yo'q. Roza tutdingiz, yolg'on gapirasiz, yolg'on gapga amal qilasiz, sizni tutgan rozangiz roza deyilmayapti. Ovqatingni, sharobingni chekiga surib qo'yib, shu ishni qilayotgan bo'lsang, seni qilayotgan ishing roza emas. Demak, birodarlar, ibodat ikki xil bo'ldi. Muomaladagi ibodatlar, xulq hamda shariy ibodatlar. Kunda biz ado qiladigan ibodatlar. Rostgo'ylik, omonatdorlik, iffat, istiqomat, va'dani bajarish, ahdiga vafo qilish. Ahdiga vafo qilish. Gapida turish. Ozgina ko'proq foyda bersa, shart bundan aynib narginga tovarni o'tkazib yormaslik. Mana qarang. 24 soat bor bir kunda. Boring 8 soat uyquga ketdi deng. Qancha qoldi? 16 soat. 16 soatdan siz bilan biz har kuni o'qiydigan namozlarga qancha vaqt ketadi? Boring shu farz, vojib, sunnat, vitr, nafl, tahajjudlar bilan 2 soat deylik. 24 soatdan 2 soat namozga ketdi. Qancha qoldi? 14 soat. Boring 4 soati yolg'iz o'zingiz o'tkazing. Televizor ko'ring, kitob o'qing, mabodo agar kitob o'qisiz. 4 soat televizorga oz o'zi. Kompyuter gelsek undan ham oz. Xo'p. 4 soat shunday ketsin. Qancha qoldi? Shu 10 soatni odamlar orasida o'tkazamiz. To'g'rimi? Ishga boramiz, 7 soat, 6 soat ishlaymiz, obed qilamiz. Mana shu 10 soat muomala. Qarang. Kundalik qiladigan shoiriy ibodatlarga 2 soat ketyapti. Qolgan 10 soat nimaga ketyapti? Muomalaga ketyaptimi? Xulqqa ketyaptimi? Demak, bizi dinimiz faqatgina namoz, roza, zakat va hajdangina iborat deb tasavvur qilsak, biz xato qilgan bo'lamiz. Din bu muomala, din bu axloq. Namoz, rozani chiroyli ado qilsak, xulqimiz shataq bo'lsa, biz komil musulmon emasmiz. Siylay rahim. Farzandlarga siylay rahimni o'rgatishlik kerak. Shunday bir oilalar bor. Nohatda bir-biriga mehrlik. Bir-biriga bir ko'mak ko'rsatgan mehribon. Har qanaqa muammosini bir yalashib hal qilayotganini ko'rasiz-da, bunaqa urug'i ichida, bunaqa qarindoshlar ichida yashash o'zi ne'mat. Yana shunday bir urug'lar, qarindoshlar borki, yillab sotma-sot yurganini eshitasiz. Otasidan qolgan ish edi, u sotga bergan, bu sotga bergan tortishayotgan, 3ga bo'lgan, 4ga bo'lgan. Bu sotma-sot yurishlik, haq talab qilishlik. Yillar davomida o'tib farzandlarga meros bo'lib qolgan. Bunaqa urug'i ichida yashashlikni o'zi azob bo'ladi, o'zi balo bo'ladi. Payg'ambarimiz qarindosh urug'chilikni chiroyli ado qilishligimizga buyurgan. Qarindoshlar kimlar? Ayrim odamlar faqat ona tomondagilar qarindoshlar deydi, bu noto'g'ri. Qarindoshlar
ota-ona, bobolar va momolar. Bu asl bular. Undan keyin aka uka opa-singillar. Undan keyin amakilar, ammalar, undan keyin aka uka va opa-singillarning bolalari, jiyanlar, keyin tog'alar bilan xolalar. Ar-rahm, mana silatur rahm deyiladi. Ar-rahm degan so'z. Bu qarindoshlik yoki bachanor deb tushunaylik. Ar-rahm. Bunday deb nomlanishiga sabab Alloh taolo o'zining Ar-rahman ismidan mana shu Ar-rahm degan ismni chiqarib bergan. Mana shu bachadonga. Silatur rahm degani mana shu qarindosh urug'chilik degani. Urug'chilik, qarindoshlik degani. Qarindoshlik degani. Ayrim tavhid ulamolar aytishadi, Ar-rahman Alloh taoloning ismul azamlaridan bittasi deyishadi. Eng ulug' ismlaridan. Alloh taolo aytadi, astag'fir billah. Qulidullohu awidur rahman ayyam man tad'u falahul asmaul husna. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ayting. Alloh deb chorlangiz yoki Rahmon, Mehribon deb chorlangiz. Qanday chorlasangizda joizdir. Zero u zotning go'zal ismlari bordir. Ar-Rahim degan so'z, Ar-Rahman degan Alloh taolaning ismidan chiqarib olingan. Illa man rahima robbuk va lizalika xalaqahum. Magar Parvardigoringiz rahim qilgan kishilargina haq yo'lda bo'lib yasharlar, ularni mana shu narsa uchun yaratgandir. Alloh bizni yaratdi bizga rahim qilishlik uchun. Imom Abu Dovud va Termiziy Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytiladi, mana hadis qudusi. Alloh taolo aytadi: Ana Alloh va ana Ar-Rahman. Xalaqtur Rahim va shaqaqtu laha isman min ismi. Alloh taolo aytadi: Men Allohman. Men Ar-Rahmanman. Rahim bachadonni yaratdim. Unga o'zimning ismimdan bir ismni chiqarib berdim. فَمَنْ وَصَلَهَا وَصَلْتُهُ وَمَنْ قَطَعَهَا قَطَعْتُهُ Kim undan haber olsa, qarindoshchilikni o'rniga qo'ysa, men undan haber olaman. Kim undan aloqasini uzsa, men ham undan aloqamni uzaman. Mana shu hadis yetmaydimi o'zi bizga? Qarindoshchilikni, qarindosh urug'chilik aloqalarini uzgan odamdan Alloh men aloqamni uzaman deyapti. Kim qarindoshchilikni joyiga qo'ysa, men ham aloqamni zo'r qilaman deyapti. Masalan, odatda qarindoshlar xabar olinganda o'ziga to'q bo'lgan odamlardan xabar olinadi. To'g'rimi? Sal qo'li yupunroq, qo'li kaltaroq qarindoshlardan ko'pam biroq xabar olmaydi. Masalan, opa-singillarimizni ziyorat qilsak, bilasizlarmi qanaqa xursand bo'ladi? Yigitlar, erkaklar Birodi qo'lida asirdek o'tiribdi. Kuyovi ruxsat bermasa ko'chaga chiqmaydi. Kuyovi ruxsat bermasa uyiga kela olmaydi. Kuyovi qo'liga bir 4 so'm bermasa qo'lida puli bo'lmaydi. Asir zaifa bo'lib o'tirganida xolidan xabar olib, akasi yoki ukasi kelsa. Bilasizmi qanaqa ko'yni ko'tariladi? Birinchi o'rinda shular xabar olinishligi kerak. Bilasizmi kuyovining oldida qanchalik qadri ko'tariladi? Xabar olay deydi hamma. Lekin vaqti yo'q-da. Nimaga vaqti yo'q? O'sha xabar olmagani uchun vaqti yo'q. Agar siylay rahimni zo'r qilib qo'yganingda yigit, topganingda ham baraka bo'lardi, vaqtingda ham baraka bo'ladi, umringda ham baraka bo'lardi. Sen shu siylay rahimni qilmaganligi uchun barakang yo'q. Hech qaysi ishingda, na vaqtingda, na pulingda. Ammeni ziyorat qilib qo'y, xoling banisada ekan chiqib qo'y, vaqtim yo'q. Nimaga vaqting yo'q? O'shini xabar olmagan uchun vaqting yo'q. Yana qaytarib aytayapman bu gapni. Ulgurmayapsan. Agar qarindoshchilikni o'rniga qo'yganingda, albatta ulguriding. Shuning uchun farzandlarga yoshligidan o'rgataylik siylay rahim qilishdi. Ziyoratga borganda singlimizmi, opamizmi, ammo xolamizmi yetalab olaylik bolamiz. Ko'rsin. Ko'rsin. Siz o'tib ketgandan keyin otam rahmatli falon-falon kuni falon-falonchilar ziyorat qilar edi. 100 marta gapirgandan ko'ra 1 marta ko'rsatganingiz yaxshi. Bizga kerak ularda xabar olishlik. Alloh taolo aytayapti, kim qarindoshlaringdan xabar olsang, men sendan xabar olaman.
Agar aloqani uzsang, men seni aloqamni uzaman dedi. Alloh aloqasini uzsa, kimmiz biz? Qo'limizdan nima keladi? Masalan qarang, oddiy bir fikr qilib ko'raylik. Bir odam aytishdi, 5 vaqt namoz masjidda o'qiydi. Dushanba, payshanba roza tutadi. Qiyomillayildi qiladi. Deb tursangiz, hurmatingiz oshib. Ama qarindoshlaridan aloqasini uzib qo'ygan deydi. Hurmatingiz bo'yigidek turaveradimi? Yoki aksincha, bir odam 5 vaqt namozni bir qodirmi o'qiydi, nafil amallarga ko'p ham vaqti yo'q. Hamma qatori rejavoy musulmon. Ammo haftaning bir kunida albatta yo opasi yo singlisini, yo amma yo xolasini kanda qilmaydi ziyorat qilishdi desa, bilasizmi hurmatingiz qanaqa bir yuksak bo'ladi, ziyoda bo'ladi unga nisbatan. Biz o'zimiz aytib turibmiz, haligi odamga bo'lgan hurmatimiz bilan qaysinisi baland, qaysinisi pastligini. Demak, ibodat faqat namoz o'qish, roza tutish emas. Albatta bu ulug' ibodat. Lekin islom deganda faqat shu narsani tushunmaylik. Silay rahim. Ayrim kishilar silay rahim degan faqat ko'rib kelishlikda tushunadi. Silay rahim nima? Bu ziyorat qilish, yordam berish, haqqa da'vat qilish. Mana shu uchalasi bo'lsa, silay rahim komil bo'ladi. Birinchisi nima ekan? Ziyorat qilish, ko'mak ko'rsatish, haqqa chaqirish. Hech bo'lmasa telefon qilib xabarlab turishlik kerak. Agar borib ziyorat qilsak, hurmatimiz ziyoda bo'ladi qarindoshlarning ichida. Jiyanlarda tog'alar, amakilar malomat qilib qo'yadi. "A jiyan, ko'rmay ketding. Bormisan? Yo bo'lmasam bir nima deydi? Tirishtirib qo'yadi. Bir yilda bir ko'rishadi, ko'rsa, 6 oyda bir ko'rishadi, tirishtiraveradi. Akas kelsanglar, qachon qorasiz bizga tutaydi. O'zi bir marta kelib o'shuning uchun tog'alar, amakilar gapinglar jiyanlarga o'tmaydi. To'g'rimi? Esingizdan qachon jiyaningizni ziyoratiga bordingiz? Avvalgilar yaxshi edi. Kichkinalarga kattalar gapirsa, kichkinalar nima qiladi kattalar gapini? Olardi. Nimaga olardi ekan? Kattalar o'zlari borardi-da ziyoratga, to'g'rimi? Keladi-da tog' ammalar, amakilarimiz kelib ziyorat, hozir shuna qilmay qo'ydi. Shuning uchun bizni daji tanimaymiz hamchi qarindoshlarimiz borlarni ayrimlarni. To'g'rimi? Balighonni valo ayatan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Buxoriyda keltirilgan hadis aytadilar, "Mendan bir oyat bo'lsa ham boshqalarga yetkazinglar." Birodalar, hamma narsa sarf qilsa ozayadi. Ammo ilm sarf qilganingiz sari ko'payadi. Ilmning zakoti uni boshqalarga tarqatishlik bilan ado bo'ladi. Va ilmni tarqatgan odam birinchi navbatda o'zi foydalanadi. Mana hozir 30 yoki 40 daqiqa ma'ruza eshitamiz. Uyga borib turib, zo'r ma'ruza bo'ldi deymiz. Nima haqida gap bo'ldi desa, kallamda qolmadi deysiz. Shu aqldanmi? Bitta oyat yoki bitta hadis ham kallamizda qolmasligi aqldanmi? Masalan, nimani gapiraman deysiz? Bugun bitta hadisni eslab qoling. Hafta davomida shu davomida qaysi majlisda o'tursa, shuni gapiring. Qarindoshlarga borib yetkazing shu narsani. Qarang, agar bir odam 30-40 minutlik ma'ruzani eshitib turib, bitta narsa ham kallamda qolmayapti desa, nifoqda alomat emasmi bu? Jiddiyroq bo'lib ko'ringlar. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astaidu billah va minhum man yastami'u ilayk hatta idza kharaju min 'indik qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning majlisida munofiqlar ham o'tirishar edi. Rasulullohning so'zlarini, muborak hadislarini eshitib chiqish turib, nima deyishar edi? Alloh taolo aytadi: "Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, ularning munofiqlarining ularning orasida shunday kimsalar ham borki, ular sizga quloq solib turur-da, huzuringizdan chiqqan vaqtlarida ilm ato etilgan zotlardan masxara qilishib, hozirgina Muhammad nima dedi deb so'rarlar. Ana o'shalar Alloh dillarini muhrlab qo'ygan va o'zlarining havoi nafslariga ergashgan kimsalardir." Tushunali?
İçcem kellemde komedi demeyeli kaydı. Eğer buradalar hiç nasıl kellemde kome yaptı, bitti nasıl emresinde kome yaptı desek, hak talabı da boyan adam kalbı da albette bunu nasıl kaladı. Kalbı sof bosa, sadık bosa hakta uyanışlığı da albette kalbı da bunu nasıl kaladı. Ama kalbı da marazı bosa, hak talab kılıçlığı da sadık bulmasa nime yokşaydı bu adam. Bu adam içi de plönkesi yok, fotoaparat yokşaydı. Çıralik, kımmı, uzağda yakın kıberadı, sekundaki 10 kadar oladı, şık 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 şık, bası orasız. Hamma öyle yaptı da böyle oradı. İçi denemesi yok, plönkesi yok. Çünkü buradalar yarım saatli maruzanı eşittirip, hiç mesela kendilerinde koma yaptı deyişlerden endi ihtiyat buluyduk. Çünkü bu nifakta alameti buluşu mümkün, Allah saklasın. Bana bugün cuma dersi de işken derslerden bir tanesi kaldı kellesinde. Bir hafta şunu yapıra yürüyün. Kaysın mecliste oturursanız ayetleyin şunu arsana. Çünkü hakkını yayış necatını kelleti. Estaizu billah vel asr innel insane lefî husur illellezîne âmenu ve amilu s-salihati ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bil sabr. Fakat iman keltirgen ve yakşı ammallar kılgen, birbirlerine hak yolunu tavsiye etken ve birbirlerine bana şu hak yolda sabır takat kılışını tavsiye etken zatlar yine necat top köşüdürler. Egerçi özünüzü huzur halavatınızı koyup, özünüzü rahatınızı koyup, halk hizmeti de, hak hizmeti de tursuz, özünüzü baxtli his qilasiz. Davatçı insan keçe gündüz mehnatda bo'ladi, mashaqqatda bo'ladi, lekin özünü saodatli his qiladi. Nima uchun? Hak sözünü odamlar yetkizyapti. Payg'ambarlardan qolgan ulkan merosni ko'tarib yuribdi. Mana shu narsa bilan u özünü saodatli his qiladi. Davat faqatgina ma'lum bir toifa kishilarni mulki emas. Har bitta musulmon odam da'vatchi bo'lish kerak. Bir birodarimiz aytib bergan edi. Men eshitaman, tushunaman, faqat gapirib berishi qo'limdan kelmaydi. Buloniga nima qilar ekan gapirishni bilmaganligi uchun. Shu ma'ruza yozilgan diskni olamanda odamlarga olib borib beraman. Mana haqni yoshda bitta yo'li. Va mana shu ishi tufayli bir qancha odamlar masjidga kelib dars eshitadigan bo'lib qolyapti. Shunga ham yaramaymizmi? To'g'ri endi hammaga nutq bermagan, hammaga ilm bermagan, lekin sidq dildan harakat qilsa sizga ham yo'l bor da'vat maydonida. Mana qarindosh ularni ziyoratiga bordik, o'tiribmiz. Borging ham kelmaydi ba'zida. U qarindosh ularni majlisda ketayotgan suhbatlarni eshitgan paytda dünya g'amida yurgan odamlarni majlisida faqat dünyada gapi bo'ladi. Oxirat g'amida yurgan odamlarni majlisida oxiratning g'ami so'zi bo'ladi. Masalan bir majlisda faraz qiling. Tabib o'tiribdi, hunarmand, savdogar, muhandis, yana bir kasb egasi. Shu yerda o'tirgan odamlarni agar oxirat bo'lmasa g'ami dunyosini gapiradi. Savdogar gapiradi, qancha obrot qilayotganini. Shuniga nech pul topayotganini, ona mashinani qanchaga olganini gapirganda bu yerdagi oilishchilar qarab turib, bu yerdagi oilishchilar. U bir kunda topgan puliga men bir oy ishlashim kerak ekan-a, dedi-da hayotdan noroziligi ziyoda bo'ladi. Demak, dunyo gaplari gapirgan majlis odamlarning qalbini bir-biridan uzoqlashtiradi. Oxirat so'zlari gapirilgan majlisda odamlarning qalbini bo'ladi bir-biriga. Shuning uchun qarindosh ularning majlisiga bordik, kechagi ma'ruzadan ishkani siz gapiring. Toki hamma nima bo'lsin? Rozi bo'lsin. Boyaga puli ko'p odam qo'rqsin. Chunki hisob kitobi og'ir bo'lar ekandasinda tug'ilganga ketmasin. Va boyaga puli yo'q odam shukr keltirsin. Qiyomatda hisob kitobimiz nima bo'ladi? Yengiroq bo'ladi. Demak, dunyoviy
sözler gapiriladigan majlis odamlarda bo'ladi. Oxiratning sözleri gapiriladigan majlis odamlarda qalbini nima qiladi? Birlashtiradi. Qarindosh urug'larning majlisida agar borsak, Allohning zikrini gapiraylik. Astagfirullah billah. Alladina amanu va tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ular iymon keltirgan, qalblari Allohni zikr qilish, eslash bilan orom oladigan zotlardir. Ogoh bo'lingiz kim? Allohni zikr qilish bilan qalblar orom olur. Qalbingiz qachon orom oladi? Allohni eslasangiz orom oladi. Boshqa narsa bilan emas. Qarindoshlarga yordam berish. Aslida sen yordam berishing kerak bo'lgan boyga qarindoshing garchi hojatmand bo'lsa ham sendan so'ramaydi. Uyaladi. Hayo, iffat bu narsadan to'sadi uni. Modomiki seni ahvoling o'sha qarindoshingdan yaxshimi, sen yordam berishing kerak. Masalan, qish keldi, bilasan, ona qarindoshingning qo'li kaltaroq. Ko'mir tushirib qo'y indamasdan. Yo bir opangni sining mahallasiga bir shag'al tushirib qo'y bir mashina indamasdan. Akala aytmabdi-da birog'iz. Yo'q demas edik. Yo'q, aytmaydi u. Aytmaydi u. Uni hayo iffat to'sadi. Sen bora xabar olishing kerak edi. Allohga osiy bo'lishdan qo'rqishimiz kerak. Yana qarindosh urug'lardan uzilib qolishlikdan ham qo'rqishligimiz kerak. Chunki bu birodarlar gunoh kabiralardan hisoblanadi. Qarindoshingni sen eslamasang, kim eslaydi ularni? Diqqat qilib turinglar-da, zakot beradiganlar. Lehada ulamaul fiqhi qalu. Fiqh ulamolari aytishadiki, la tuqbalu zakatul muslimi va fi aqribahi muhawij. Diqqat qilinglar. Qarindoshlarini orasida hojatmandlari bor bo'lib turib, bir musulmon boshqalarga zakot bersa, zakot o'tmaydi deyshadi. Qaytarib aytaman, zakot berasiz boshqalarga, vaholanki qarindoshlaringiz ichida ehtiyojmand, hojatmandlar turibdi. Sizni zakotingiz qabul bo'lmaydi deydi fiqh ulamolari. Astagfirullah billah. Ya yuhannasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahida va khalaqa minha zawjaha va bassa minhumā rijālan katīran wa nisā'a wattaqullāha alladzī tasā'alūna bihi wal arham innallāha kāna 'alaykum raqībā. Ey insonlar, deydi Alloh taolo, sizlarni bir jondan yaratgan va undan juftini vujudga keltirgan hamda u ikkovidan ko'p erkak va ayollarni tarqatgan Parvardigoringizdan qo'rqingiz. Allohdan qo'rqinglar, birinchisi. Yana oralaringizdagi savol-javoblarda o'rtaga nomi solinadigan Allohdan qo'rqingiz va qarindosh urug'laringiz bilan ajralib ketishdan saqlaningiz. Albatta Alloh ustingizda kuzatuvchi bo'lgan zotdir. Allohdan qo'rq va qarindoshlaringdan uzilib ketishlikdan qo'rq. Allohdan qo'rqishga buyurdi, orqasidan uzilmaslikka buyurdi Alloh taolo. Demak, bu kichkina narsa emas. Biz shunday bir davrda yashayapmizki, mana shu g'arbni ta'sir bizga ham kelib qolgan. Biroq bilan birodning ishi yo'q. Bizga kerak qarindoshlarda xabar olishlik, chunki ishimizni yurishligi, qo'limizda bir narsa to'planishligi, dunyo va hayotimizni ham farovon bo'lishligi shu narsaga bog'liq. Bizga kerak. Biz buni farzandimizga o'rgatishdan burun o'zimiz amal qilishimiz kerak bu narsaga. Ko'chada ketyapsiz. Bir kishi kelib, shunday qo'lingizni ushlab, menga 200 so'm bering desa. Tanimaysiz. G'ashsiz keladi. Kimsan sen men senga 200 so'm bergani? Ammo farzand kelib otasiga shu ishni qilsa yarashaveradi. Chaq qo'ldan shu oldi, sizdan 200 so'm bering, buni. Nimaga unaq qiladi? Chunki biladi, otasini mehri bor farzandiga nisbatan. Otasi ehtimol mansabdor odamdir, haybatli, birli, viqorli, sirli odamdir, odamlar kelib shunday gapiravera olmaydigan. Ammo bolasi kelib shart gapiraveradi. Nima uchun? Menga nisbatan mehri bor deb ishonadi-da. Mana shu narsa farzandni jur'atli bo'lishiga sabab bo'ladi. Masalan, ona o'zi uchun to'playotgan pulini bolasi zarqib qolsa ikkilamasdan beradi. Chunki mehri bor-da. Endi bizda ham
qarindoshlarimizga nisbatan qalbimizda mehr bormi? Bor bo'lsa, dadil bo'lmasa qila olamiz. Vattaqulloha allazi tasaaluna bihi val arham innalloha kana alaykum raqiba. Yana oralaringizda savol javoblarda o'rtaga nomi solinadigan Allohdan qo'rqingiz va qarindosh urug'ingiz bilan ajralib ketishlikdan saqlaningiz. Va ati zal qurba haqqahu val miskin va ibn as-sabil va la tubazzir tabzira. Alloh taolay aytadi: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qavmi qarindoshga miskin va yo'lovchiga xayr ihson qilish bilan haqlarini ato eting va isrofgarchilikka yo'l qo'ymang." والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله كبرجان عهد پیمانلارنه مستحکم بولگندن کین بزدیگن. الله باقلانش که بیرون نسلان ازدیگن و یه یوزده بزگونچیلی قلی بیرادگن کیمسالار هم بار کی اولار چون الله نین لعنتی بولور. Va ular uchun eng yomon diyor jahannam bordir. Alloh nimaga buyurdi? Nimani tikkalashlikka buyurdi? Qarindosh urushlik aloqalarni tikkalashga buyurdi. Kim mana shu aloqalarni uzsa, bu uchun ey rahimga qanchalar to'lib toshganligiga guvoh bo'lamiz. Mashhur qissa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga 20 yildan ortiq dushmanlik qilgan Quraysh Makka fathida Rasulullohni qo'l ostida turdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahobalarni o'ldirgan, vatanlaridan quvib chiqargan Quraysh mushriklari Rasulullohni qo'l ostida. Mana shu yerda agar adolatli ish qilsa Rasululloh, bularni qilgan ishiga yarasha jazo qatl qilinishlik kerak bo'lar. Ammo Rasululloh shu o'rinda adolat qildilarmi? Yo'q. Fazl ko'rsatdilar. Ya'ni idhabu fa antumut tulaqo. Ketaveringlar, sizlar ozodsizlar dedi. Demek kişi kançalar imanı da yükselirken, kançalar bir takvası bir yükselip borarken faziletini unutmasına gerek. Bu da yani ibadetten uzak boyayan karındaşlarda özgereşe muamele kılışmaz. Ondan yakşara muamele kılışmamız gerek. Ta ki hakka biz sebeple yürüp kalsın onlar. Bana şimdi Sile-i Rahim'nin samaraları hakkında. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Buhari ve Müslim keltirgen hadiste aytadılar Abu Hurayra'dan: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yukrim zayfahu." Kim Allah'a ve kıyamet günüge iman keltirgen bosa mehmanını izzet ikram kısın. Yükremiz deyimiz o. Yükremiz deyimiz o. Şunarlıyı da meşette geçiyor. Kegen adamın biladı bu dijurni yap. Eşitage uyga kiramiz deyotgan odam ham biladi, mehmon dejurni gap ekanligini bilayotganligini. Chunki shunday bir zamonlar, shunday bir davrlar bo'lib ketdi, fe'llarimiz, o'lchovlarimiz o'zgarib ketdi. Hadisni davom ettiramiz. Va man kana yu'minu billahi val yawmil axir falyasil rahimahu. Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qarindoshlarini holidan xabar olsin. İmanda şartı kılını yaptı. Karındaşlar da haladan haber alıştık. Buradalar Sile-i Rahim bizge gerek. Bana hazır Sile-i Rahim'ın samaraları, faydalarını oku veremen. Şunçeli inerse mi bu? Deyimiz eğer kereye bosa. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir fel yekul hayran avil yasmud. Hadisinin ahirki kısmı. Kim Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirsa, foydali, yaxshi gapni gapirsin, bo'lmasa jim tursin. Sila-i Rahimning mana samaralari. Birinchidan, Sila-i Rahim, hozir aytdik, bu iymonning talabi. Agar haqiqatdan iymoningiz rost bo'lsa, Sila-i Rahim qilishingiz kerak. Ikkinchidan, Sila-i Rahim umrni va rizqni barakotli bo'lishiga sabab bo'ladi. Ömrümüzge, rızkımızge barakat kiradı, Sile-i Rahim tüfeyli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar, Buhari ve Müslüm'den keltirilgen hadis, anasını Malik raziyallahu anh'dan rivayet kılınadı.
Men sarrahu en yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Hadis qarayın birodarlar. Kim rizqining keng bo'lishini va orqasidan asari ko'p qolishini xohlasa, siylay rahim qilsin. Rizqi keng bo'lishligini, orqasidan asari ko'p qolishini xohlasa, siylay rahim qilsin. Nima deb ishlab yurib pus ko'chada yigitlar? Rizq topaman debmi? Demek bir haftada bitti işte, bitti silahı rahimde kıp koyup durup, az yine işleyelik, Allah da Allah barakat yağdırıp koyadı üstüge. Yeti orada hem de yok. Hiç üçü üçünü olup zorla tırışçılık ile yapar. Ne yoluna kabul yapsan? Karap görçü. Yo raskot köp, damla hazır. Yo raskot köp bas. Topşkem, yo topşem yazgen ise. Barakat yok. Barakatlı kelişige birinci sebep ne oluyor yaptı? Silahı rahim. Al-bastatu degen kelime, rızkını keng buluşu, rizqingizni, tijoratingizni unib o'sishi ve haqiqiy ma'noda ziyoda bo'lishligi. Şu hadis o'zi bizga kifoya qilishligi kerak. Siyla rahimda bir haftada bir marta yo'lga qo'yib qo'ygan. Yo'lga qo'yib qo'yganmiz haftasiga 3 marta osh yeyishdi somovarda. Yo'q edi 2 marta. Borida 8 ta oshi bor haftasiga. Pul ketadi unga, vaqt ketadi, lekin ilojini qilgan. Jo'ralaring bilan o'tirsang baraka keladi demayapti. Ülpetler bilen, siyle-i rahim kısayın belki keledi yaptı. Ama Nasr Okyalı'da torluyla yiğitler. Şunu alayım mı? Bizi Nasr Okyalı'mız buzulup getken. Öz yakşı adamımız hamamız. Ölçü Allah çatak olup getken. Yunsa lahu fi atharihi. Degene de ulamalar bir neçe fikirini etken eken. Cesede de kuvvetini hasıl buluşu. Sağ buluşu degene. Ömrü de bereke buluşu. Taatlarga yol açılışı, vaqtini oxiratga foydali bo'lgan ishlarga sarflanishligi deb sharhlashgan ekan. Yana nima kerak bunga qo'shimcha ravishda? Yana bir ma'nosi yunsa lahu fi atharihida vafotidan keyin odamlarni yodida yaxshi xotira qolishligi deb ham sharhlashgan ekan. Siylar rahimda zo'r qilsangiz o'lib ketganingizdan keyin ham yaxshilik bilan eslanasiz inshaalloh. Yana ayrim so'zlarda mana shu yunsa lahu fi atharihida qarindoshlardan xabar olsa, u uchun falon-falon narsa bor. Qarindoshlari bilan aloqasi uzsa, bu narsalar yo'q deb ham sharhlangan ekan. Nechta foydasini gapirdik? Nechtasini gapirdim? Ikkitasini. Siylay rahim iymonni talabi, siylay rahim tufayli umrimizga, rizqimizga nima keladi? Barakot keladi. Albatta, mana shu siylay rahimni zo'r qilib ado qilayotgan bandalar umrida, rizqida barakot bo'layotganligini ko'radi. Oramizda albatta o'shunday insonlar bor bo'lsa kerak. Umrida ham, rizqida ham baraka bor. Hech narsaga vaqtim yo'q-da. Hech narsaga vaqtim yo'q, shu ish. Nimaga vaqting yo'q? Chunki siylay rahming yo'q. Uchinchidan, siylay rahim yomon xotimadan saqlaydi. Ya'ni xotimatu su yomon o'lim topishlikdan Alloh saqlaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar Anas roziyallohu anhu'dan inna sadaqata wasilatar rahmi yuzidullohu bihima fil umri va yadfa'u bihima maytatas su wal makruh wal mahzur. Uchinchi foydasi. Payg'ambarimiz aytadilar, albatta sadaqa va siylay rahim ana shu ikkisi tufayli Alloh taolo umrni ziyoda qiladi. Ana shu ikkisi sababli yomon o'limni, makruh va mahzur ishlarni daf qiladi. Ko'ningizga yoqmagan ish sizdan nari bo'ladi. Yomon o'lim topishlikdan omonda bo'lasiz. Chunki kishi bar o'ladi bir kuni. Har qancha yashamasin o'ladi. Ana shu o'lim soatlari kelganda, ajali yetganda masjidda bo'lsa na qadar bir chiroyli holat. Qur'on o'qib o'tirgan bo'lsa, sajdada turgan bo'lsa, bir savobli amal ustida jon taslim qilsa, na qadar zo'ra? Falonchi masjidda turib ko'p eshitamiz, namozda ketib qopti. Ro'zador ahvolida ketib qopti. Havas qilamiz. Unga yetishlikning yo'li nima ekan? Siylay rahim ekan.
Alloh taolo aytadi: "Estaizu billah. Am hasiballazina jtarahu as-sayyiati an naj'alahum kallazina amanu wa 'amilus solihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun." Hamma xolida barakotli keng rizqni, barakotli umrni xohlaydi. Yaxshi holatda bir jon taslim qilishni xohlaydi. Ammo hamma ham loyiqmi bunga? Makkam o'tiring. Ketib qolsa to'g'ri buzilib qoladi. Alloh taolo so'rayapti. Balki yomonliklar, gunohlar kasb etgan kimsalar, biz ularni ham iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar kabi qilishimizni va hayotlari ham, mamotlari ham barobar bo'lishini o'ylagandirlar. Iymon keltir, yaxshi amal qilgan odamni hayotidaqa, o'limidaqa bo'lishini xohlaydimi gunoh ma'siyat qilganlar? Teng bo'lmaydi ular hech qachon. Xohlaysizmi xayrli bir xotima topishlikni? Xohlaysizmi barakotli hayotni, barakotli rizqni? Solih bandalar qatorida bo'ling. Birodarlar, hojatxonada turib jon taslim qilgan odamlarda xabarlari bor. Agar surishtirsanglar, shu shaharlarda o'zida ham chiqadi. Surishtirib qarasangiz, o'sha qilgan hayotdagi ishlari, qilgan kasb-ikorlari sabab bo'lgan. Mana bu o'rinda Hindistonda o'zini va'da qilingan Iso Masih deb da'vo qilib chiqqan Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniyni o'limini aytib o'tamiz. Bu kofir, bu murtad musulmon bo'lgan, keyin o'zini nabiyman deb da'vo qilib chiqqan Ahmadiyalarni bir yo'liga asos solgan. Mirzo G'ulom Ahmad Qodiyoniy o'zini payg'ambarman deb chiqqan, nabiyman deb chiqqan. Ahmadiylar, Qodiyoniylar bular kofir, murtad, dindan chiqqan, ahli sunna val jamoat e'tiqodidagi barcha olimlar ularda kofir ekanligiga bir ittifoq fatvo berishgan. Chunki Muhammad alayhisalomdan keyin payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqan odam qanday kofir bo'lsa, uni payg'ambarligiga ishongan odam ham shunday kofir bo'ladi. Xo'p, muhimi bu o'zini payg'ambarman degan. Ana shu odam tirik paytda shu yurtlarda vabo tarqagan, xalera. Va aytardiki, men payg'ambarligimning mo'jizasi shu xalera menga tegmaydi, shu meni mo'jizam derdi. Lekin aynan mana shu xalera sabablik o'lgan hojatxonada. Al jazao min jinsil amal. Qilgan ishiga yarasha mukofot bo'ldi. Qayerda o'ldi? Ko'p eshitamiz, mana shu palonchi oqsoqol deydi, sajda qilib turmabdi. Palonchi qadada o'tirganda, namozda o'tirganda yiqilib tushibdi. Havas qilasanda, chunki payg'ambarimiz aytganlar, kim nimani ustida o'tsa, qiyomatda shuni ustida tiriladi degan. O'shuning uchun yoshi ulug'lar, yoshi ulug'lar demaylik, yoshlarga ham kelib qolish bir pastlik ajalda. Iloji boricha yaxshi o'rinda ko'proq bo'lishga harakat qilaylik. Masjidga ko'proq yuguraylik. Ko'proq tilimiz zikrda bo'lsin. Oxirgi aytgan so'zimiz la ilaha illalloh bo'lib qolsa, albatta jannatga kiramiz. Ammo qarindosh urug'chilikni uzib qo'yib turib, yaxshi o'lim topaman desangiz, to'g'ri emas ekan. Nechta foydasini gapirdim? Birinchisi, iymonni talabi, rizqqa, umrga, barakotga sabab, yaxshi xotima topishlikka sabab bo'ladi. To'rtinchisi, sila-i rahim yurtni obod va mol-u davlatni barakotli qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Tabaroniy va Hokimdan keltirilgan hadisda aytadilar, Ibn Abbosdan: "Innalloha la yu'ammirul bil qawmi ad-diyara va yusammiruhum amwal." Rasululloh aytdilar, albatta Alloh taolo bir qavmlar sababli, ayrim kishilar sababli bir yurtni obod qiladi. Ularning mollarini barakotli qiladi. Sahobalar, ya Rasululloh, qanday qilib deganida, bisilatihim arrahim. Ularning silai rahimli sababli. Yurtimizda qanchalik silai rahimda qiladigan odamlar ko'p bo'lar ekan, ularni mana shu ishi tufayli yurtda barakot yoyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilyapti bizga. Ana shu silai rahimda yo'q bo'lgan xalqlarni qaranglar-da, g'alib o'lkalarida. Hech narsaga vaqti yo'q. Har qancha topish katta bo'lmasin, doim pul yetmaydi.
Çünkü nimani uzup koydular? Ota onası gem oylab telefon ham qilib qo'ymaydi. Ota onası gem normalni qabul qilaveradi buni. Ha desa bu ham shunaqa qilganda. To'g'rimi? Bolalaringiz sizni boshiga qo'yib ko'tarishini xohlaysizmi? Xohlaysiz. Siz ham otangizni boshingizga qo'yib ko'taring. Hech qancha qolmadi ularda hayotiga. Aytdiki boshimizga qo'ngan qushga o'xshaydi. Pirrat uchib ketishi mumkin. Nimaga yetmayapti ularda? Nimaga vaqti yo'q? Doim bilasizlarmi o'sha g'arb kishilari nervinli yuradi. Çünkü ulgumayapti-da. Mesela biz ettaman chiqamiz uydan. Polonchiga uchrayman, mozab chast olaman, keyin mashinani yog'ini almashtirib, obetni qilib, 5-6 ishni bitkazasiz bir chiqqaningizda. Ama bu yurtlarda nima bo'ladi? Ettaman bitta ishni chiqib qilib qoladi, bo'ldi shu bilan kun. Hech narsa ulgumaydi, vaqt yo'q. Ulgumayapti. Bo'lmasa bo'ladi ekan 24 soat. Nima uchun unaqa ekan? Şunun için uzak yurtlarda işler yürgen, pul topamanda işler yürgen, biraderler, ota inelerde halıdan haber alıyorlar. Telefon kılıp basayan, silah rahmını unutmayalar. İnekin işlegen ileride, topgen ileride bereket olaydı. Bir şey yürüdü, valla havlayamıyor o da. Köp işlemeyelik. Şeriat körsatken de işleyelik. Doğru da, karz bulup zor hikaye aldım dedi. Yol kiramga qarz olib keldim deydi. Nechta foydasini gapirdik? Nima bo'ldi? Iymonni talab qilsak, rahim. Rizqimizga, umrimizga barakot keladi. Xayrli xotima topishlikka sabab bo'ladi. Hamda yurtni obod bo'lishiga sabab bo'ladi. Yurtni obod bo'lishiga. Bir kishini ko'rasan, moli davlati barakali, uyi bor, yer tijorat bir joylari bor. Ab koyan kendi de gehter yerleri var. Hem yok ülkeyken göresen. Bollarını üyledi. Oktadı, üyledi. Ogen yerlerge, üyelerge bola çıkasını abarıp cahiliydi. Hem yok zor. Yine soruyorsan da kayağıdan kep kaldı mı bu çenersede? Kendi akıl yaptı ki ne? Ne mi iş kılarken o? Mana mana ticaret, mene hoş ticaret kılama. Kılasan seninki bu muydu? Yine şimdi adamı göresen. Ne mi ki kolun uzası yetmiydi? Daim kemçiliği naq. Nima ishga qo'llansa, orqaga ketadi. Yo'llari to'siq. Endi yo'llarni ochib yuboradigan odam kerak. Aqlli do'stlar maslahat beradi. Falon joyga borsang, kuchli bitta ko'radigan odam bor deydi. Ish yo'llari yana nima qovaradi? Bilasizlar, hamelarda, mahallalarda bo'lsa kerak, zo'r-zo'r kiyingan odamlar o'tiradi. Zor zor maşinelerde ziyali adamlar görsün. İş yollarımı açıp aradıp işe ne dedi? Ama anasıya bir ayda bir telefon kılıyordu. Vay! Eğer o işi yolunu açıp aradıkken kuvvetli ege bosa seni verirken 100 som 200 somge karar oturar mıydı? Özünü ballarını işini yolunu açıp arayıp öşülerde topkiyen bunu ye oturmaz mıydı? O kayadan senin yolunu açıp arsın. Axir o'zingni yo'lingni o'zing berkitayotgan bo'lsang. Mabodo shunaqa yo'lni ochib oladiganlarga boradiganlar bo'lsa, bu yerda yo'q deb gumon qilaman. Mana yo'lda ochib oladigan narsa. Nima ekan? Selera. Farzandlar tarbiyasi, ijtimoiy tarbiya, haqlar, qarindoshlarning haqqi. Biz mana shu narsa haqida suhbat qilyapmiz. 5-inchisi silah-i rahim günahlarını yuvadı ve hatalarını uçuradı. İbn-i Hibbon'dan, hakimden rivayet kılınan hadis İbn-i Ömer raziyallahu anhu'dan. Aten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem raculun fekal inneni eznebtu zemben azimen fehalli min tavbeti. Ya Resulullah dedi bir kişi gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya. Ben bir büyük günah koydum. Menge tavba kılıçlik ya. Yol var mı dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Halleke min onun var mı dedi. Onası varlar eşittiler. Yok dedi. Kale halleke min hale. Halen var mı dedi. Kale naam. Ha dedi. Kale fe bir ha. Onu yakşılık kıl dedi. Yani günahın yolu için haklısın. Anayını hizmetini kıl. Anayını duasını al. Yoladı günahın. Tavbeyin kabul buladı. Hatayın uçuruladı. Eğer yok olsa
xolayni rozi qil. Chunki xola onadan keyin onani manzilatida bo'ladi. Onasi tirik baxtli odamlar qadriga yetadilar. Chunki ketgandan keyin qadriga yetiladi. Agar ketgan bo'lsa, xolani boshimizga qo'yishligimiz kerak ekan. Nechta foydasini gapirdik? Birinchisi iymonni talabi. Umrga rizqi barakot. Yaxshi xotima topishlik. Yurtga obodonchilik kirishligi. Gunohlarni yuvishligi, xatolarni o'chirishligi turadi buning orqasida. 6-si. Siylay rahim kishining hisobini qiyomat kunida yengil qiladi va uni jannatga kiritadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Tabaroniy va Bazzordan hokimdan rivoyat qilingan hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Salatun man kunna fihi hasabahu Allahu hisaban yasira va adkhalahu al-jannata bi rahmatihi. Payg'ambarimiz aytdilar, kimda ushbu 3ta sifat bor bo'lsa, Alloh taolo uni yengil hisob bilan hisob qiladi va o'zining rahmati bilan uni jannatga kiritadi. 3ta sifat. Sahobalar ya Rasululloh, ota-onalarimiz fido bo'lsin. U qaysi sifatlar deb so'rashdi. Payg'ambarimiz aytdilar, sendan bir narsani man qilganga ana shu bir narsani berishing. Sendan aloqasini uzgan bilan aloqani tikkalashing va senga zulm qilganni avf qilishing. Agar o'shalarni qilsang, Alloh taolo seni jannatga kiritadi. Nima nimalar deyildi? Birinchisi nima bo'ldi? Bir narsani sendan man qilgan odamga bir narsani berishing. Qarindosh urug'laring sendan aloqasini uzgan bo'lsa, sen orqasidan borishliging ularda. Uchinchisi, senga zulm qilganni avf qilishing. Uchovi ham qiyin-a? Uchovi ham qiyin, ayniqsa hozirgi zamonda. Borarasanmi dedi, bir marta ham uyinga kelmas. Nima qarzing bormi ulardan dedi. Shunaqa esliklar ko'p, bo'yaganligi yo'llaringni ochib olar deganda ulpatlar bor-da. Borarasanmi sen dedi. 7-si, qotiyur rohim. Qarindoshchilik aloqalarini uzgan kishi hargiz jannatga kirmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Tabaroniy Ahmaddan bu hadis, Buxoriy va Muslimdan, Abu Dovuddan, Termiziydan. La yadkhulul jannata qotiyur rohim. Rasululloh aytdilar, qotiyur rohim jannatga kirmaydi. Qarindosh urug'chilik aloqalarini uzgan inson jannatga kirmaydi. Endi farzandlarimizga bu siyla rahmda o'rgatishdan avval o'zimiz shu narsaga amal qilishimiz kerak. Haftada bir marta, bir oyda bir marta, hech bo'lmaganda bir hayit munosabati bilan bir qarindoshimizni ziyorat qilishimiz kerak. Birodarlar, bu bizga kerak. Bu bizga kerak. O'zimizga rahmimiz keladimi? O'zimizni yaxshi ko'ramizmi? Siyla rahm qilaylik. Va Alloh taolodan biz tufayli dindan, amaldan, taqvodan uzoq yurgan qarindoshlarimizni hidoyatiga bizni sabab qilishini so'rashimiz kerak. Siyla rahim qilgan kishini qiyomat kunida manzilati yuqori bo'ladi. Fa vallohi la yahdiyallohu bika rajulan wahidan khayrun laka min humurin ni'am. Payg'ambarimiz aytdilar Ali ibn Abi Talibga. Allohga qasam, siz tufayli bitta odamni Alloh hidoyat qilsa, mana shu narsa siz uchun qizil tuyalardan ko'ra yaxshiroq dedi. Hidoyatiga siz sabab bo'lib qolsangiz bitta odamni. Qarindoshlar bilan bir o'tirganda bitta hadisda yoki bitta oyatda bir sharhini tafsirini aytib berib qolsangiz, bitta sahobani hayotidan bir misol aytib beradigan bo'lsangiz, mana shu siyla rahmda ustidagi haqqa chaqirishlik bo'ladi. Mana shu siyla rahmda yana bir chiroyli ko'rinishi bo'ladi. Mana endi ana shu siylay rahimni turlari. Uch xil bo'ladi odamlar. Mana shu siylay rahim xususida. Al-vosil, al-mukafi, al-qoti. Al-vosil kim bu? Al-vosil. Undan hech kim xabar olmasa ham bu xabar olaveradi. Bu eng zo'r kishi. Qarindoshlari bundan xabar olmasa ham bu boraveradi. Ikkinchisi al-mukafi. Bu shunaqa odamki, undan xabar olishsa bu ham xabar oladi. Shunaqa o'zi ko'prog'i. Odamlarda ommasi hozir shunaqa. Uyingizga kelsa borasiz. Uyat oldi, ikki marta odam kelib, biz ham bir bor qo'yaylik uyga. Uchinchisi al-qotiya.
Bu shunaqa odamki, undan hamma xabar olaveradi, lekin u hech kim bilan ishi yo'q. Mana shu uch arasidan bittasi bo'ladi insonlar. Payg'ambarimiz aytadilar: "Laysal wasil bil mukafi, walakin wasil allazi idza qad qutiyat arhamuhu wasalaha." Haqiqiy siyla rahim qilayotgan odam kim? Hamma qarindoshlari u bilan aloqa qilmasa ham, aloqasi uzsa ham borib xabar olaveradigan odam. Shar'iy qoida bor. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Fasod ishlarni daf qilishlik foydali ishlarni jalb qilishidan muqaddam turadi. Sizlar rahimda bordingiz, o'tirdingiz, gaplashdingiz, taom olib keldi. İçimliklar olib keldi, ichida aroq bor, Alloh harom qilgan narsalar bor. Sizlar rahimda bordingiz. Ama aroq olib qo'yildi. Nima qilasiz? Turib kelsangiz xafa bo'lishadi. Ko'ngil nima deb qo'yilardi? Ko'ngil uchun jon bermoq kerak. Shunaqa, ko'ngil shisha akaso. Nima qilamiz shunda? Aytdik-ku hozir qoidani. Fasodni nari qilishlik zarurroq foydani jalb qilishlikdan. O'tirsa siylar rahim bo'lar edi, lekin harom narsa kelib qoldi. Bu o'rinda musulmon odam shart turib ketadi. Bu o'rinda boyagi zararni daf qilishlik foydani jalb qilishlikdan muqaddam turadi. İşte avvalida niyatingiz yaxshi edi, keyin fasodga yo'l ochilib qoldi. Siylar rahim deb kelgandingiz, aroq qo'yildi. Nima qilasiz? Siylar rahim to'at birodarlar. Taatni avvali ham oxiri ham pokiza bo'lishligi kerak. Yana bitta qoida: da xoyron alayhi sharru yarbu. Ustida yomonlik rivojlanadigan yaxshilikni tark qil. Bir yaxshi ish borki, qilsangiz ustida yomonlik rivojlanib ketib qoladi. Shuning uchun bu yaxshilikni ham qilmay qo'yaramiz. Chunki zararni nari qilishimiz zarurroq foydani jalb qilishlikda. Masalan, bir qarindoshingiz uyiga ziyoratga bordingiz. Dindan umuman uzoq johil oila, bir da'vat ma'nosida haqqa chaqiraman deb bordingiz, o'tirdingiz. Bu qarindoshingiz qizlari avratlarini to'smagan holda yarim yalang'och qosh kelib o'zi o'tiribdi. Nima qilasiz? O'tira olasizmi? Ammangiz yoki xolangiz deb bu uy. Turib chiqib ketasiz. Chunki araq qo'yildi nima-yu, avratini ochilgan sizga nomahram bo'lgan ayollarni oldiga kelishligi. Yana masxara qilib qo'yishadi, qora bo'lib qolsinmi jiyan? Qora bo'lib qolsinmi? Ozoq bo'lib qolsinmi? Qachondan beri deb turib, yana dindorligingizni masxara qilib turibdi. Sizga e'tibor bermayapti, sizni qadrlamayapti, ilmingiz, iymoningiz, taqvoyingizni pisand qilmayapti. Bunaqa qarindoshlar ziyorat qilinmaydi. Qaytarib aytaman, siz musulmonsiz, iymoningiz bor, taqvoyingiz bor, qadringizni biling. Bunaqa ammo xola qana qilib ziyorat qilinadi? Boyagi shaytona bo'lgan qizlari, yarim yalang'och bo'lgan qizlari bo'lmagan paytda xolingizni borib ziyorat qiling. Ammo gunoh ma'siyatga sabab bo'lsa, yana qaytarib aytaman, diningiz uchun, taqvoyingiz uchun masxara qiladigan bo'lsa, bunaqa qarindoshlar ziyorat qilinmaydi. Chunki ustida yomonlik rivojlanadigan yaxshilik tark qilinadi. Fasodlarni daf qilish foydalarni jalb qilishidan muqaddam turadi. Har bir insonni nozik nuqtasi bor. Qoqilib ketadigan nuqtasi bor. Yosh yigitlarni qoqiladigan nuqtasi, yosh yigitlar emas, o'zi katta kishilarni ham qoqilib ketadigan nuqtasi ayollar. Va xususan yosh yigitlar, balog'atga yetgan, hali uylanmagan yigitlarning nozik nuqtasi ham mana shu ayni ayollar bo'ladi. Shayton aytadiki, ammeni ziyorat qilmaganingga bir oy oldi. Iymoning bormi o'zi seni deydi. Bu boyagindagi qizlari shunday bir yarim yalang'och chiqadigan, sizni masxara qiladigan xonadonda bormay qo'yuvdingiz, shayton keladi-da, seni iymoning bormi? Bu nima qilgan ishing? Bor, o'tir ular bilan. Siylar rahim qilmaysanmi? Axir falon savoblar bor. Ular agar yarim yalang'och bo'lsa, gunohi o'zini bo'yniga. Ammo boya qoida bo'yicha zararni daf qilishlik foydani jalb qilishidan muqaddam turadi. Fasodni daf qilishlik. Payg'ambarimiz aytganlar: "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya azarru ala rijali minan nisa." O'zimdan keyin dedi payg'ambarimiz, erkaklar uchun
ayollardan ko'ra zararliroq fitnani qoldirmadim. Erkak kishi uchun eng fitnani og'iri bu ayollar. Endi ayol kishi Allohdan qo'rqmasa, havoi nafsiga berilgan bo'lsa, shahvatiga berilgan bo'lsa, taqvodan, din diyonatdan uzoq bo'lsa, bu inson ko'rinishidagi shaytonning naq o'zginasi. Shuning uchun Alloh taolo aytadi: Astaidu billah. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Zinokor ayol va zinokor erkak, ulardan har birini 100 darradan uringlar. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga iymon keltiruvchi bo'lsangizlar, Allohning bu hukmida zinokorlarni jazolashlikda sizlarni ularga nisbatan rahim shafqat tuyg'ular tutmasin, ularning azoblanishiga bir toifa mu'minlar guvoh bo'lsin. Erkak aytilindimi birinchi, ayolmi? Nimaga unaqa deyildikina? Chunki zinoga burvorishlikka ro'parasidagi odammi? Erkak kishidan ko'ra ayol kishi qudratliroq bo'ladi. O'shuning uchun zinoga targ'ib qilishlikda ayol kishi qudratliroq bo'ladi erkakdan. Zinoga targ'ib qilishlikda. Shuning uchun zinokor deb turib Alloh taolo birinchi ayolni aytdi. Ittaqulloha fin nisa, ayollar xususida Allohdan taqvo qilinglar dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu Siylay rahmatidagi darsimiz edi. İnşallah keyingi darsimiz qo'shnining haqqi, undan keyingi dars muallimlarning haqqi xususida bo'ladi. Musulmon kishi farzandini mana shunday tarbiya qilishligi kerak. U o'zini bolasiga ota-onani haqqini tanitadi, qarindoshlarning haqqini tanitadi, qo'shnilarning haqqi, murabbiylarning haqlarini barchasini tanitadi. Bu darsimiz birodarlar ijtimoiy tarbiyaning bir qismi. Ammo tarbiyaning eng afzal va eng foydali uslubi ibrat bo'lish. Bolalarimizga o'zimiz agar ibrat bo'lsak, bolalarimiz bizdan ko'rib oson o'rganadi. Chunki islomni hayotda biz tarjimoni bo'lishimiz kerak o'zimiz yurishtirishimiz bilan. Zero qush inida ko'rganini qiladi. Alloh subhanahu va taolo eshitilgan ma'ruzalarga amal qilishlikni hammamizga tavfiqini bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatulloh.